Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarni yangi video roligimda ko'rib turganimdan xursandman. Sizlar Barakotus kanalida sizlar bilan tila bo'ldi. Charchamay ishlayapsizlarmi? Musofirdagilarga alohida salom. Alloh kuch quvvat bersin do'stlar. Bugungi video roligimiz Farg'onada sotilayotgan avtomashinadan bo'ladi. Doholasi. Labo so'ragan obunachimiz bordilar. Labo doholasi. Espero so'ragan obunachilarimiz bordi. Xullas hamma so'ralgan avtomashinalarning imkon qadar narxlari arzon qimmat. İki xil uch xil qilib yig'ib olib sizlarga e'tiborlaringizga havola etishga tayyor qilib berdim. Xudo xolasa o'z fursatlarda sizlarga taqdim etamiz do'stlar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Men sizlarga o'sha yaxshi niyatlarim bildirib qolaman do'stlar. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik sizlarni hech qachon tark etmasin. Video roligimizni boshladik. Hop, qadrdonlar, mana endi ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz sizlarga Lacetti avtomashinasi 2011-yilda ishlab chiqarilgan 123 ming kilometr yurgan azizlar. Hop, buni ma'lumotlari gaz o'rnatilgan bu avtomashinaga 1.8 motorda Lacetti Euroga chiqqanidan keyin 2011 variant bor, boshiga 4000 dollar berilsa shablonchada ko'rgan Lacetti avtomashinasi shu bo'ladi. 4000 dollar boshiga berilsa, qolganini variant qilish imkoniyati bor ekan. Klassikalari haqida ma'lumot berilmagan. Narxga sotib olaman degandagi 6500 dollar narx qo'yilyapti. Hozirroq kelishilgan holda kamini qilishlari mumkin. Xo'p, Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun aslida Gentra avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiya bo'yicha 1 gaz ustanovka qilinmagan deyilyapti. Yo, gaz bor ekan. Gaz bor ekan. 33 ming kilometr yurgan. Sakadiskalar chiroyli Malibu sakadiski qo'yib berilgan avtomashinaga. Xo'p, narxi 9800 dollar narx aytilyapti avtomashina. Qo'qon shahrida kraskasi toza, generalini berilaveradi deb izoh qoldirilgan mana. Balonlari ham yaxshi holatda, xudo xolasa ancha yuradi yana. Xo'p, biz davom etishda davom etamiz azizlar. Keyingi avtomashinamiz pozitsiya bo'yicha 2015-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya. Cobalt avtomashinasi yurgani 100 ming kilometr yurgan, narxi arzon, xudo xolasa 6500 dollar narx so'ralyapti ekan azizlar. Avtomashina Farg'ona shahri berilgan. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga. Bitta bir dona rasm bor ekan, boshqa rasm yo'q ekan. Shuning uchun shu rasmni o'zida taqdim etdim sizlarga. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, to'liq ma'lumotlarini olib, savdolash, sotib olishlar ham mumkin sizlar. Xo'p, undan keyingisi Ravon brendida chiqqan. Ravon qilinganga o'xshab turibdi, ochig'ini aytsam, 2015-yil pozitsiya bo'yicha 2. Xo'p, 145 ming kilometr yurgan. Avtomashina benzinda berilyapti. Bir qo'l minilgan Cobalt 2015 ikkinchi pozitsiya deyilyapti. Klassikasi toza ekan, signalizatsiyalari bor, shumka qilingan avtomashina 16 sakadiskka qo'yilgan. 2018-2019 yildagi Damazlarga barter qilgani sharoiti bor ekan sizlar. Damazi borlar, Cobaltga almashaman degan obunachilarimiz bo'lsa, bemalol bog'lanib gaplashib ko'rishlar mumkin akamiz bilan. Xo'p, Nexus 2 avtomashinasi Sons motorda 2015-yil Sons gibrid demak. Xo'p, 348 ming kilometr yurgan azizlar. Avtomashina gidravlika rul deyilyapti. Konditsioner haqida ma'lumot berilmagan ochig'ini aytsam. Narxi 5200 dollar narx so'rayapti. Avtomashina Farg'ona shahrida. Ekrandagi raqamlar bog'lanib ekan. To'liq ma'lumotini olishlar ham mumkin avtomashina tashqi ko'rinishidan istarali chiroyli avtomashina ekan. Shuning uchun sizlarga e'tiborlaringizga havola etishga qaror berdik. Va sizlardan bog'lanib savdolash, sotib olish qolyapti xolos. Undan keyingi avtomashinamiz akani Nexus 2 avtomashinasi 2016-yilda ishlab chiqarilgan bu avtomashina 133 ming kilometr yurgan.
Sons motorda bu ham gaz o'rnatilmagan deyilyapti. Avtoelonda ochig'ini aytsam, ko'p avtomashinalarda ma'lumotlari to'liq berilmayapti. Shuning uchun raqamlarga murojaat qilamiz, qolgan joylarga kraskasi, gidravlikasi bor deyilgan 6200 dollar narx so'ralyapti. Aslida 2016-yilgi 6200 dollar bilishimcha yaxshi. To'liq ma'lumotlarni egalaridan olasizlar, buni ham azizlar. Keyingi avtomashinamiz Matiz Best avtomashinasi 89 azizlar, konditsionerlari ham bor. 105 000 km yurgan, 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Salatoviy svetda. Chexollar taqib berilgan, polilari bor, ko'rib turganlaringizdek kraskasi toza deyilyapti. Metan ustanovka qilingan avtomashinaga 4500 dollar narx so'ralyapti azizlar. Avtomashinani rangi salatoviyligini hisobga olmaganimizda, metan ustanovka qilingan ko'rib turganlaringizdek, menimcha narxi yomon emas. Kimdir Matiz shunday bo'ladimi deydi, endi 105 000 yurgan 2014-89. Full komplektatsiyadagi Matiz avtomashinasi 4500 yaxshi. Xo'p, undan keyingi avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan, sizlar 73 000 km yurgan ekan. 73 000 km masofa bosib o'tgan. MX pozitsiyada. Buni ham bitta bir dona rasmi bor ekan, xolos. Narx arzonligi uchun sizlarga taqdim etishga qaror qildim, sizlar. Narxi 3400 dollar narx so'ralyapti. Avtomashina Qo'qon shahrida. To'liq ma'lumotlarini, yon tomon, old orqadan rasmlarini shekrandagi raqamlarga bog'lanib so'rasangiz, xudo xolasa berishadi degan umiddaman, sizlar. Xo'p. Biz davom etamiz. Navbatdagi avtomashinamiz Matiz Best avtomashinasi 2011-yilda ishlab chiqarilgan, sizlar. Yurgan masofasi 238 000 km yurgan ekan. Avtomashinaga gaz o'rnatilgan. Yo'q, gaz haqida batta ham ma'lumot berilmagan. Uzr do'stlar, shu narsa ham muammo bo'lyapti. Kredit barteriga ham hamma yo'liga kelishaveramiz degan izoh qoldirilyapti. Yurganini aytdim, narxi 3400 dollar narx so'ralyapti azizlar. Ko'rinishi ancha chiroyli avtomashinani. Shuning uchun sizlar e'tiborlaringizga havola etishga qaror berdik, do'stlar. Xo'p. Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2017-yilda ishlab chiqarilgan, azizlar. Saqlangan avtomashina 95 km yurgan, bor yo'g'i uyda turgan avtomashina. Xo'p, narxi 7300 dollar narx so'ralyapti, azizlar. Bu Damas'da minaman degan obunachilarimiz bo'ladigan bo'lsa, ozroq kamini qilib olishsa, xudo xolasa yaxshi narsa. Endi hozir narxlar oshib ketganini hisobga olganimizda. Iltimosnoma yozilyapti, naqd pulga sotamiz. Iltimos, realni xaridorlar bilan gaplashinglar, aloqaga chiqinglar. Degan izoh qoldirilyapti, azizlar. Egalari bilan bog'lanib, realni xaridorlar savdolashib sotib olishlar ham mumkin. Azizlar, endi men Damas'da arzonrog'idan so'ragan obunachilarimiz uchun arzonrog'ini ham sizlar e'tiborlaringizga taqdim etaman. 2008-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashina. Xo'p, yurgani haqida ma'lumot berilmagan, kraska haqida ma'lumot berilmagan, azizlar. 4700 dollar narx so'ralyapti. Gaz ustanovka qilingan bo'lishi kerak. Bu 2008-yil avtomashina gaz qop yetmasa kerak. Nima bog'da yechib olishmagan bo'lsa. Xo'p, narxi 4700 dollar aytib o'tdim. Ekranda raqamlarni qoldiryapman, sizlar. To'liq ma'lumotlarini egalari bilan bog'lanib savdolashib sotib olishlar ham mumkin, qadrdonlar. Xo'p. Keyingi avtomashinamiz 2020-yil, yangi avtomashina, 6000 km yurgan, bor yo'g'i gaz o'rnatilmagan avtomashinaga. Mashina yangi degan izoh qoldirilgan, 8000 dollar narx so'ralyapti, azizlar. 2020-yil, yangi avtomashina, oppoq rangda. Qo'qon shahrida avtomashinamiz. Bu bunga ham shu gap, azizlar. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib bog'lanib, to'liq ma'lumotlarini olib, savdolashib sotib olishlaring mumkin, do'stlar. Labo so'ragan akamizga mana Labo avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan.
Hop. 215 bin kilometre yürüyen eken. Kiraz kes toz eken. Kalta bortli giden değil yaptı. Salon haletleri hem yomon mas oda halesi. Çıraylı yaptı masini. Narxı 7000 dolar narx soralı yaptı eken. Ekeni kamini qiberishalim xudo xolasa bog'lanib metan ustanovkaga qilib berilgan ko'rib turganlaringizdek balon holatlari ham yomon emas chiroyli kalpaylardan nokillatib berishgan ekan do'stlar. Hop, keyingi labo avtomashinamiz men buni internetdan oldim rasmni. Bu avtomashinaniki bas nimaki bu e'lon berilgan avtomashinada laboda rasmi qo'yilmagan ekan. Shuning uchun sizlarga boshqa labo'da rasmini oldim. Bunisi 2015-yilda ishlab chiqarilgan, 152 000 km yurgan ekan. Pul sarflash hojati yo'q, yaxshi holatda deyilyapti. Qo'qon shahrida mazkur avtomashinamiz 7200 dollar narx so'ralyapti degan ekan. Ekrandagi raqamlarga yana murojaat qilamiz, bog'lanib to'liq ma'lumotlarini olib sotib olishlaring mumkin qadrdonlar. Keyingi avtomashinamiz bo'lsa, Espero so'ragan obunachimiz uchun spetsialni Espero avtomashinasi sizlar. Xo'p, 1996-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Agar yurgani halol bo'lsa, 57878 km masofa bosib o'tgan. Lekin holati javob beryapti, xudo xolasa. Yurgani halol bo'lishi kerak. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga Отличный состояние дилет. Без расход. Мен айтам, енді рус адамда шекен, мен русша толдырылған. Улас машина халаты яхшы, өзімге мақұл келіп тұрыпты енді. Енді Эспероға ішқа басшылығым жоқ, лекин чокилары теккіз яхшы машина екен. Экранда рақамлар қоңырау қылып, толық мәліметті алышлай мүмкін. Кейінгі автомашинамыз енді Эсперо автомашинасы. 1995-yilda ishlab chiqarilgan, bunisi bu haqda yurgan haqida ham ma'lumot berilmagan, faqat ma'lumot berilgan gidravlika rul avtomashina Marg'ilon shahrida bunisi narx yozilyapti. 3300 dollar narx so'ralyapti degan ekan. Salon holati yaxshi, xudo xolasa. Endi 95-yil avtomashinaga 25 yil kelgan avtomashinaga yaxshi. Sakadiskalar qo'yib berilgan. 2 kabin motor. Ammo tezligini g'oyatda tez. Bugungi avtomashinalarimiz akana shulardan iborat edi. Video ma'qul kelgan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Kommentariyada o'z fikringizni mulohazalaringizni qoldirasizlar degan niyatda sizlarga yaxshi niyatlarim, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik. En büyük nimetle sizler terk etmezsinizle. Sağ bulayla, selamet bulayla dostlar.